Bu Abduqodir Husanov. Bu Manchester City. Ko'ryapsizlar, a? Abduqodir Husanovni telefonlaringga чехол o'rniga bemalol mana shunaqa skin laminatsiya qilib yopishtirib olsalar ham bo'ladi. Buni qarang, bu go'zallikni qarang. Futbolni ashaddiy muxlisiman deysizmi? Istalgan turdagi futbol komandalarini olib kelib qo'yganmiz u. Milanni eski muxlislari, shu yerdamisizlar. Milanni qaranglar, qanday emblemasi bilan telefonlaringni ochib qo'yadi. Istalgan turdagi komandalarniki bor. Xohlang Barselona, Real Madrid, Arsenal, Liverpool, United, ko'p komandalarnikidan olib kelib qo'yganmiz. Yo bo'lmasa shunga o'xshagan futbolchilarni ham bemalol yopishtirsalar ham bo'laveradi. Buni qarang, bu go'zallikni qarang. Neymar Juniorni personal fanatlari bormi? Sizlarga ham bemalol telefonlaringga shunaqa skin laminatsiya qilib beraveramiz. Даже Messi bilan Ronaldo do'stlashib ketgan. A sizlar bo'lsa yuribsizlar. Messi, Ronaldo skin laminatsiya. Такой telefoningizni shunaqa ochib qo'yadi-yu. Bu faqat iPhone 15, 16 yoki S24, S25 Ultralarga xolos deysizmi? Yo'q, unaqa emas. Istalgan turdagi telefonlarga shunaqa skin laminatsiya qilib yopishtirib berishimiz mumkin. Telefoningiz qanaqa bo'lishidan qat'iy nazar sizlarga mana shunaqa komandalarni emblemalari bilan chiroyli qilib qilib beramiz. Kimga yana shunaqa xizmatlar kerak bo'ladigan bo'lsa, Anas Mobile Marlondagi filialimizga aloqaga chiqaverasizlar. Barchalarni do'konimizda kutib qolamiz.